Assalomu alaykum. Hamkasblar, gruppadoshlar, mana xudo xolasa bu bir tarafimiz bo'ldi. Mana turbalar zaif budun zabat qildi. Qo'ldan kelgancha endi ixtirolar qilib, ijodlar qildik do'stim bilan. Endi hozir buyog'ini qilyapmiz. Buyog'ini buzib, tarmoqlarni yechib, boshqatdan o'zimiz nolda chiqarib, bizdan oldingi usta sal yaxshi anavi qilgan ekan, tomni ham qiyshiq yopib ketgan ekan. Bunday qarasalaring ko'rinadi. Ko'rinyaptimi? Mana biz chiqardik-da tomni. Ko'ryapsizmi? Mana shu yerda hozir kuni bo'yi mana shuni qildik mana. Yechib ana tarnomlar, ana tarnomlar. Xudo xohlasa. Eshikka ham qo'yib ketdi. Bitgandan keyin mayda chuydasi zaiba qiladi. Ammo bolaga farqi yo'q, yuraveradi. Ana shunday qilib, ana shunday qilib hok poyda olib, mana buni chap oyog'ini hok poyini oladi, ishi yurishib ketadi.